Bismillahirrahmanirrahim. Sa'diy Shiraziy. Shiroz shahri 1260-yil. Ishq muhabbat paydo bo'lgan chog' oliy nasablilik ham qolmas, qullik ham. Sa'diy Shiraziy. Mana ro'parasi 3 yil bo'libdi Shirozga qaytganimga. Shiroz deyarli o'zgarmagan. Shiroz atrofidagi qanchadan qancha shaharlar vayron bo'lib ketgan. Shiroz esa kundan kunga ochilib yashnayotgandek. Fors o'lkasi mo'g'ullarning beshafqat hujumlaridan qabristonga aylanayotgan. Fors tuprog'i qon bilan sug'orilayotgan bir paytda Shiroz hukmdori Salg'ur o'g'li mo'g'ul xollari bilan bitim imzolab, o'z xohishi bilan ularning qo'l ostiga o'tdi. Shu tariqa Shiroz mo'g'ullarning talon-tarojidan qutulib qoldi. Shiroz atrofidagi shaharlar esa boyqushlar ham maskan tutishga cho'chiydigan xarobaga aylandi qoldi. Fors o'lkasi mo'g'ullar qo'lida talon-tarojga uchrayotgan chog' Anadoluda salibchilar qilichi ostida qanchadan qancha insonlarning boshi kesildi. Rum o'lkasi bir tarafdan mo'g'ullar qirg'inidan jafo cheksa, ikkinchi tarafdan nasroniylar qilichi ostida tirka-pora bo'layotgan edi. Nasroniylar Quddus shahrigacha yetdilar va bu yer aholisining qonidan sharbat qilishgacha bordilar. Salibchilar ayollarning nomusiga tajovuz qilar, go'daklarning boshini tanasidan judo qilib, gulxanda kuydirar ham edilar. Bu hodisalarning bariga o'zim guvoh bo'ldim va ko'rib bilib turganim uchun aytyapman. Eshitganlarimni emas, ko'rganlarimni gapiryapman. Bir necha yil avval o'zim ham Quddus cho'llaridan o'tib ketayotgan chog'imda mana shu salibchilarning qo'liga tushib qoldim. Ular meni asirga olib, Shom o'lkasining Trablus shahridagi zindonga tashladilar. Izoh: Trablus Tripoli shahri, Liviya davlatining yirik shahri, asosiy port shahri va savdo sanoat markazi sanaladi. Keyin esa men va boshqa asirlarni eng qora ishlarda ishlatdilar. Dalada yer chopdim, ziyofatlarda xizmat qildim, qabr qazidim, qabristonda qorovullik ham qildim. Boshqalar qatori meni ham nega o'ldirib yubormaganlarini o'zim ham bilmayman. Xudo omadimni berib, eski tanishim bo'lgan bir halablik savdogar meni rad qilib bo'lmaydigan miqdordagi katta mablag' evaziga asirlikdan ozod etdi. Xudoga shukr, amallab vatanimga qaytib kela oldim. Bu beshafqat salibchilar bilan avval ham ro'baro kelgan edim. Musulmonlar qo'shini safida salibchilarga qarshi jangga otlangan edim. Musulmon aholining nolasini eshitgan har qanday qalbi tirik inson shunday qilishi tayin edi. Men ham shu paytgacha faqat qalam tutgan qo'limga qilich oldim va siyohga bo'yalgan qo'llarimni qonga bo'lashga rozi bo'lib, salibchilarga qarshi urushdim. Hazrati payg'ambarimizning sollallohu alayhi vasallam zulmni ko'rib jim turgan tilsiz shaytondir degan hadislarga binoan men ham qalamni qo'yib salibchilarga qarshi qilich bilan chiqdim. Shu paytgacha hayolimga ham keltirmagan darajada ko'p zulmlarga shohid bo'ldim. Ko'z ko'rib, quloq eshitmagan darajada ko'p o'lim ko'rdim. Bu salibchilar boshqa insonlar kabi yaratilgan emaslar. Men-ku ularning har holda inson qilib yaratilganlariga ishonaman-u, lekin ularning o'zi bunga ishonmaydilar nazarimda. Ular hatto o'zlari bilan bir dinda bo'lgan roman xalqlarini ham qilishdan o'tkazdilar. Izoh: roman xalqlari italyan, ispan, portugal, fransuz va rumen xalqlari. Butun dunyo davlatlari qo'lga kiritish uchun raqobatlashgan, shaharlar malikasi sanalgan, durdona shahar bo'lgan Konstantinopolni xarobaga aylantirdilar. Salibchilarning maqsadi din emas, zulm edi. Ular qilgan ishlarni birorta inson boshqa insonga qila olishini tasavvurimga ham keltira olmayman. O'z ko'zim bilan ko'rgan narsalarni Xudo hech kimning boshiga solmasin deb butun umr duo qilib o'tdim. Urush payti halok bo'lgan onai zorining bag'rida yotgan mittigina yarador qizchaga ko'zim tushgan lahza xotiramga mixdek sanchilgancha qolib ketgan. Onai zorining qonga bo'yalgan bag'rida ko'z yosh to'kib o'tirgan o'sha jajji go'dak qizchani hech qachon unuta olmadim. Qizchaning endigina kaltagina oq ko'ylakcha bo'lib, ko'ylagi tuproq va qonga bo'yalgan edi.
Qizchaning ko'zidan tirqirab oqqan yosh esa xuddi yomg'ir kabi tinmas edi. Qizchaning oldiga yugurib, "Yo'q, uchib borganimda qizchaning allaqachon joni uzilay deb qolgan. Jannatga ravona bo'lay deb turgan ekan. Shu payt o'zimni qo'l oyog'i yo'g'on arqon bilan chirmab bog'lab tashlangandek ojiz his qildim. Qo'limdan hech narsa kelmadi. Mana shu lahzada soch soqolim oppoq rangga bo'yalganini his qildim. Janub quyoshining qizdirib kuydirayotgan tig'i ostida muzlab qotib qolgandek edim. Go'dakni qo'limga ko'targim keldi, lekin u onasining pinjidan chiqisi kelmadi. Qizcha qonli nigohini menga qaratib, "Siz kimsiz?" deb so'radi. Tilim kalimaga kelmas, gapirish tugul yutuna olmayotgan ham edim. "Sa'diyman" dedim. "Otim Sa'diy." "Sa'diy, siz o'lmang maylimi? O'lish juda ham og'ritar ekanda" degan go'dakning ko'zlari endi jannatda qayta ochilish uchun yumildi. Mana shu kundan beri doim Allohga narigi dunyoda meni mana shu go'dak bilan uchrashtirishini so'rab duo qilib kelaman. Alloh bu go'dakni jannatiga olsin. Aytmoqchimanki, Sheroz shahrining sharqiy chegarasida ham, g'arbiy chegarasida ham osmoni falak fig'on va faryoddan larzaga kelar ekan, Sherozda atirgullar yashnashda davom etmoqda. Sheroz aholisi ko'rinishda xursandek ko'rinsa-da, ustlarida hech narsa demasalar ham, ichlarida yurak bag'irlarini kuydirib yondirgan gulxan bordek. Shunday bo'lsa-da, hech kim miq etmaydi. Lom-mim deya olmaydi. Bu paytda sukut saqlash odamlarga ma'qulroq ko'rinar va hamma jim edi. Men Sherozga yetib kelgach, aholining bu holatidan yurak bag'rim yonganidanmi yoki urushda o'zim ko'rgan hodisalarning odamgarchilikka to'g'ri kelmasligidan va o'zimning ham inson ekanimdan hajolat tortib, bularning barchasidan qo'limni yuvib, qo'ltig'imga urganimdanmi? Har holda shahar chetiga chiqib ketdim va o'sha yerdagi bir takkaga joylashdim. Shu yerda o'zimni tasavvufga bag'ishladim. Odamlar ichida ular bilan birga bo'lishdan ko'ra, axir umrimning shuncha yili o'zim bilmaydigan begona yurtlarda, o'zim tanimaydigan shuncha insonlar qurshovida o'tdi-ya. O'zim tanho qolishni afzal ko'rdim. Doim ichki hislarim, nafs tarbiyasi, yaratilishimdan ko'zlangan maqsadga ahamiyat berib yashadim. Odamzodning odamzodga ko'rsatgan shafqatsizliklaridan or qilib hayot kechirdim. Iblis ham insonlar amalga oshirayotgan mana shu ishlardan hajolat tortsa va inson zotining yomonligidan Allohdan panoh so'rasa kerak degan fikrga kelib qoldim. O'zim ham urush paytida ko'rgan bilganlarimga bardosh bera olmay, tanho yashashni tanladim. Umrim shahar chetidagi takkada bir necha talaba orasida o'tdi. Maqsadim o'zimni topish edi. O'zimni topish uchun qayerga nazar tashlamayin, doim ko'zim ishq va muhabbat alomatlariga tushar edi. Har qanday holatimda, har bir a'zomda, yuragimda va ko'nglimda ham faqat ishq va muhabbat ko'rdim. Ha, aslida Sherozga nega qaytib kelganimni o'zim bilaman. Bir paytlar men ham sevgi muhabbatga mubtalo bo'lgan edim. Bir gul chehraga ko'nglim tushgan edi. Egnimdagi to'nimni yoqdim. Qalbimni esa laqqa-cho'qqa aylantirdim. O dilbarning ismini eshitsam ham hushimdan ayrilay dedim. Majnunga aylandim qoldim. Uning qora ko'zlari meni sirli olamga tortib ketar. Usiz o'tgan har bir kunim o'zimni tutqunlikda his qilar edim. O dilbarni ko'nglimning qirolichasi deb bildim. Shuning uchun dastavval ko'nglimni obod qildim. Chunki bir yer obod emas ekan, u yerga qirolicha tashrif buyurmas edi. Uning ismi yuragimga nayzadek sanchilar. Uning ismini eshitgan chog'im bor dardu tashvishlarim bir zumda yo'q bo'lib qolar edi. Uning ismi Ra'no edi. U ko'ngil qushining humosi edi. Ishq va muhabbat uning nigohi orqali menga razm solar va men unga nazar tashlay olgan paytlarim ishq va muhabbat ne ekanini yaxshi tushunar edim. Ko'p o'tmay
u Sherozni tark etdi. Nima sababdan bu shahardan ketdi, kimning oldiga va nega ketdi? Bularni bila olmadim. U yo'q bo'lsa, men ham bu shaharda tura olmayman deb Sherozni tashlab ketdim. 30 yillik umrimni yo'lda o'tkazdim. Ketaverdim. Qayerga bormayin, ishqi muhabbat ro'paramdan chiqar edi. Shunda bir dil ahli tugab qolmaydigan abadiy ishqi muhabbatga talabgor bo'lsang, abadiy zotga oshiq bo'lgin degach, u zotga oshiq bo'lish kerakligini tushundim. Ra'noni unutmadim, ammo uni xuddi tushda ko'rgandek eslar edim. Shunday bo'lsa-da, yana ishqi muhabbat bu dunyoda yo'limdan chiqib qolar deb, haligi jonimni o'rtagan jononni yana bir marta ko'rib qolish umidi bilan Sherozga qaytdim. Yo'q, uni qayta ko'ra olmadim. Gulzor atirgulsiz qolgan edi. Siz oshiqlarni sarg'aygan rangi ro'yi, ozib ketgan tanasi va parishon ko'rinishiga qarab pastga ura ko'rmang. Oshiqlar tilanchi ko'rinishiga kirib olgan podshohlardir. Ular izlashdan charchamagan mard insonlardir. Ular jang maydonida mag'lub kabi ko'rinsalar-da, g'olib bo'lgan taqdirda ham suyunib ketmaydigan darajada o'zini bosib olgan jangchilardir. Ishqi muhabbat ularning tanasini emas, balki qalblarini obod qilgan. Tashqi ko'rinishi chiroyli bo'lgan, libosi zarhal iplar bilan bezalgan, ikki yuzi qip-qizil, zardo'zi kashtali to'rlar kiyib olgan kishilar ko'zingizni qamashtirib qo'ymasin. Ularning qalblari o'likdir. Qalbi tirik insonlarning esa na to'rlarining ko'rinishi haqida o'ylash, na suv havzasi bo'yida o'z akslariga nazar solishga vaqtlari bor. Bu insonlar ishqi muhabbat yo'lining mard erkaklaridir. Ular ishqi muhabbat haqida so'zlashni ham istamaydilar. Men oshiqman deb maydonda o'zini ko'z qilishdan esa or qiladilar. Mana o'zim ham butun dunyoda qancha insonlar jafo chekib, qiynalib turgan choq, odamlar bilan hamnishin bo'lib yashashdan or qildim va o'zimni u zotning ibodatiga bag'ishladim. Men ilgaridan yolg'iz va kimsasiz edim. Mana endi yolg'iz yashashni maqsad qildim. Ilgari bir dilbarga ko'ngil qo'ygan edim. Uni unutganim yo'q. Lekin unga bo'lgan ishqi muhabbatimni sir tutdim. Shundan keyin esa sevilishga asl loyiq zotni izladim va uni ko'rmasam ham u meni ko'rib turgan ekanini tushundim. Axir shuning o'zi oshiq insonga yetarli emasmi? Men abadiy ishqi muhabbat so'radim va abadiy zotni sevdim. Qanchadan qancha kulfatlarga shohid bo'ldim. Qanchadan qancha o'lim ko'rdim. Biroq mana shu iztiroblar ko'nglimni tobladi chog'i. Qiyinchiliklar tajribasizligimni ketkazdi shekilli. Bo'ston va Guliston degan 2 kitobimni yozib tugata oldim. Bu kitoblarimda hamma narsa haqida so'z yuritganman. Hayotiy misollar keltirganman. Olam haqida yozganman. Lekin eng ko'p ishqi muhabbat haqida gapirganman. Oxirgi paytlar tinmay ishqi muhabbatni qalamga oldim. Har bir she'rimning nihoyasi ishqi muhabbat bilan bog'langan bo'ladi. Qamish qalamlarimning hammasining uchi ishqi muhabbat bilan bog'langan bo'ladi. Xuddi men hali vafot etmasimdanoq o'lib bo'lganman-u, o'limimga ishqi muhabbat bilan ko'z yosh to'kilayotgandek. Ishqi muhabbatni juda ko'p tilga oldim. Qanday g'aroyib. Insonning qalbi ishqi muhabbatga to'la bo'lsa, nima yozishni mo'ljal qilsa ham, oxiri gap borib ishqi muhabbat mavzusiga ulanib ketaverar ekan chog'i. Umrimning deyarli yarmi sayohat bilan o'tdi. Mamlakatlar, davlatlarni ko'rdim. Shaharma-shahar aylandim. Nimaniki izlab kelgan bo'lsam, albatta topdim. Nimaniki istasam, o'rgandim. Nimani reja qilgan bo'lsam, shu narsaga erishdim. Shuni bildim va angladimki, o'zim borgan har bir joyda eng ko'p topgan narsam ishqi muhabbat bo'ldi.
halok bo'lgan insonlarni ko'rdim. Og'riqdan to'lg'angan insonlarni ko'rdim. O'zim ham iztirob chekdim. Ammo shuni bildimki, bularning bari ishqi muhabbat yo'lida bo'lgan ekan. Halok bo'lganlar mana shu yo'lga o'zini fido qilgan ekanlar. Har bir shaharda ishqi muhabbat bilan kuyib yongan insonlarni ko'rdim. Ishqi muhabbatni o'ziga hayot mazmuni qilib olgan dardli insonlar bilan tanishdim. Endi esa mana shu jimjit dargohga, shu takaga kelib, o'zimni chetga oldim. O'zimning talabalarim bilan hamnishim bo'ldim. Odamlar orasida esa sir bo'lib qolaverdim. Ishqi muhabbat huzurimga dard bilan, g'am bilan, og'riq bilan tashrif buyurdi. Ishqi muhabbatni tushunib yetgan chog'imda Rum o'lkasida, Quddus shahrida, Shom diyorida, Balx va Bag'dod shaharlarida go'daklar o'layotgan, insonlar qon yolayotgan davr edi. Shuni bildim va ishondimki, ishqi muhabbat joningni og'ritar ekan va ishqi muhabbat tomonga parvoz qilsang, qanoting kuyar ham ekan. Shunday bo'lsa-da, bir shamni yoqib, oshiq parvonani o'z shami bilan qovushtirish uchun Sheroz ko'chalariga chiqqim keladi. Ha, bilaman, o'sha parvona ham ishqi muhabbatga qarab uchib, kuyib yonib ketadi.